Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube Chorva ishqozlari. Mana o'rtoqlar, sog'ilgan tayyor sigirimizdan video obzor qilib chiqaramiz, beramiz hozir. Bugungi sana 6-aprel haftani payshanba kuni. Mana hurmatli obunachilar, ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Nechinchi chorva chiqqan bu? Labbe. Labbe. Has. Uchinchi qoringa tuqqani? Sog'ilgan. Sog'ilgan varianti. Xudo xolasa, o'zingiz sog'dinglar. Necha litr sut berdi? Chelaga tushgani. 30 ta. 30 tagacha berdi-a? Ikkinchi qoring. Bu qanaqa ekan zoti, parodiyasi? Zoti mancha oke. Istanbulsa kerak. Zoti eston bo'lishi mumkin, ha? Mana yana bormi ichkarida? Nechta ortamiz bundan? Yana bitta bor sherigi bor, ortamiz. Bo'ladi, sherigini ham ortamiz. Bular necha pul bo'ldilar? Jupiga 50 million bo'ldi. Jupiga 50 million. Tichlimi? 50 million. 50 million. Ikkiga bo'lib olganda 25 milliondan 30 litr sut beradigan sigirni sotdinglar. Ha. Ana. Yengiliklar bo'ladimi? Germaniyaga. Proznoy. Aha. Bo'ladi? Bo'ladi. Mana o'rtoqlar, bu nechinchi qorin? Birinchi qorin. Birinchi qoringa orqa oyog'ini o'sha boylatib qo'yibsizlar, gribokni. Gribok emas. Ha. Prosto tuyog'i sal qishib o'sgan, shu to'g'ilatdi. Ha, tuyog'ini kestiringlar. Ha, egasi prosto tuyog'ini to'g'ilatib bering, dedilar. Shunga boylatib ham qo'ya qo'y. Ha, egasi taxtam ustida boqqan ekan-da. O'rta ularni hurmatli obunachilar taxtam ustida boqmanglar, iloji bo'lsa tirnoq o'sib ketadi. G'ishli yer bo'lsa Zagonili tu anaqadan bo'lsa? Chotki oyoq yurishlar, turishlarini ko'ringlar. Pardoz andoz yo'q. Yo'q, shunda turishdi, ketdi. Kelasi doholasa 50 million bo'libdi. Hammaga omad tilab qolamiz, qadirdonlar. Qiziqqanlar shu Nodirjon ukamizning nomeri 99-890-9205 raqamiga aloqaga chiqsanglar, doholasa inshaalloh yangi partiya keladi. Yangi partiyada yangi birinchilardan olish nasib qiladi inshaalloh. Hammaga omad tilab qolamiz, hurmatli obunachilar, sog' salomat bo'linglar. 95-likdan 888-0555 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani, madaniyatda joylashgan Elmurod aka fermasidan video obzori.